Assalomu alaykum hammaga. Bugun kofe bananali kokteyl tayyorlaymizmi? Juda ham mazali chiqadi. Bizga kerakli masalliqlar: sut, banana, qaymoqli sut va kofe kerak bo'ladi. Birinchi, blenderimizga idishiga sut sova olamiz. Keyin kofe. Buni yaxshilab bitta blenderga qo'yamiz, to'g'ri sut bilan kofe birga aralashib ketishi uchun. Birlar aralashib ketgandan keyin qolgan masalliqlarimizni ham sosiya bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek blender qilaman hadi ham. Bo'ldi, aralashib ketdi. Endi bunga qolgan narsalarimizni solamiz. Bananni sovuramiz. Keyin qaymoqli sutimizni. Qaymoqli sutimizdan keyin ustini yopib, yana bitta blender qo'yamiz. Shu bilan ichimligimiz tayyor bo'ladi. Bu muzdekin ichimlik juda ham mazasi zo'r chiqadi. Kofeli banani bo'lib, ta'mi bizga boshqacha ta'm beradi. Mana ichimligimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Endi buni stakanimizga sosiy bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, quyuq va muzdekin ichimlik. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, qilib ko'rsinglar, mazasi juda ham zo'r bo'lib chiqadi va sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar. Rahmat, kattakon.